Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Va nihoyat YouTube'dan 100 mingta obunachi uchun kumush knopka keldi. Mana burada ishlab men videoga. Meni videoga o nima edi bu deb buni ochaydi. Ko'pchilik so'rab yotuvdi, lekin kommentariyada balki knopkangiz qachon kelamiz? Knopka beramiz sizga. Yo'qmi deb knopka bugun keldi. Adashmasam 10 kunlar vaqt ketdi bu knopka kelishiga ham. Qani men ochaman. Pastini kesaylik. Kesgan joylarni tezlashtirib. Montaj qilayotganda kesasan, bir nima qilasan. Mon ekan. Mana shu knopka. Qog'oz bor ekan. Bu nima bu? Kartochkasi bor ekan ichida. Congratulations. Tabriklayman deydi Rik. Rik degan odam jo'natibdi ekan. Bu-chi? Birinchi obunachingni eslaysanmi deydi. Da o'zimga o'zim bosdim. O'zimga o'zim подписка bosdim. Ikkinchi programda yana bir knopkamiz ham bor ekan. Endi nimadir ekanda bu. Men buni og'ir narsa deb o'ylagandim o'zi aslida. Bilibsizmi? Man ko'ryapti, Orif qiladigan gapni. Bu og'ir, haqiqiy bir kumush bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yo bu bir plastmassa qutiga o'xshaydi o'zi. Mana bu ichidagi kumush bo'lsa kerakda, yaltirab joyi. Yana bor. Mana sinmaydi. Bu recognize your team. Da bu mana knopkani yasaganlardiki, keyin mana. Bu nima bilmayman lekin. 2 grammda. Sasimasligicha. Shu bo'ldi, rahmat hammaga obuna bo'lganlar uchun 100 mingta obunachiga yetishimga barcha obunachilar sizlarni katta hissalaring bor. Kanalimga, Telegram kanallarimga, Instagramga, YouTube'imga barchasiga obuna bo'layotganlaring uchun sizlarga kattakon rahmat. Bundan men juda ham xursandman, o'zimdan o'zim juda ham faxrlanyapman va kelgusida ham bir-biridan qiziqarli, bir-biridan ajoyib bo'lgan videolarni yana chiqarishga harakat qilaveramiz, o'rganaveramiz. Katta rahmat men bilan birga bo'lganligingiz uchun. Deyish kerak edi menimcha, to'g'rimi? Shunday. Rahmat hammaga.